Sizning brendingiz, sizning reklamangiz Instagram tarmog'ida Jo'rabek Bro, Afganskiy hamda O'roqboy Off original profili. Assalomu alaykum, qadrdon Instagram. E'tiboringiz markazda siz tanigan o'sha cho'pon shoir. Meni kuzatib borayotgan, ishonch bildirgan 100 mingta obunachim bilishadiki, men faqat ular uchun manfaatli va ma'noli bo'lgan videolarni Instagram platformasiga joylab boraman. Bu galgi videom esa faqatgina meni obunachilarim uchun emas, mana shu videoni ko'rib turgan har bitta inson uchun manfaatli va foydali bo'lishiga 100% javob beraman. Hozirgi kunda ko'pchilik inson oylik maoshga ishlashdan ko'ra o'zini o'zi jalb qilish, ya'ni kichik bizneslardan foydalanishadi. Kimdir ishlab chiqarish, kimdir savdo sotiq, yana kimdir oshxona, choyxona va hokazo. Xo'p, har kim biznes boshlashi mumkin, lekin uni oxirigacha yetkaza olmaydi. Chunki ko'pchilik biznesmenlar reklama xizmatidan foydalanishmayapti. Biznesda esa reklama xizmati juda ham katta o'ringa ega. Chunki siz qancha ko'p mahsulot ishlab chiqaring, eng odam gavjum lokatsiyadan joy oching. Uni foydasi yo'q. Insonlarga mahsulotingiz haqida to'liq ma'lumot yetkaza olmasangiz, lokatsiyani to'g'ri tushuntira olmasangiz, insonlar siz bilan ishlashmaydi ham va ishlashdan qo'rqishadi. Chunki o'zbek xalqi sinalmagan otni sirtidan o'tmaydi. Shunaqangi vaziyatda biz sizga o'zimiz yordamga kelamiz. Kecha chiqib olib nima ham qila olasan degan insonlar uchun biz 4 yildan beri internet tarmog'ida o'z ijod faoliyatimizni olib borib kelyapmiz. 4 yillik malakamizga ishongan holda sizning mahsulotingiz, brendingiz xalq orasida ommalashishiga, tanilishiga o'z hissamizni qo'shishimizga ishonamiz. Bitta video qo'yib olib falon pul olib qo'yasan degan insonlar va negativlar uchun biz 18 apreldan 18 maygacha bir oy davomida xalqimizga manzur bo'lish uchun reklamamiz narxini 50% chegirmaga qo'yib qo'ydik. Xo'p, siz bizdan bitta reklama xarid qilasiz. Sizning brendingiz, sizning reklamangiz Instagram tarmog'ida Jo'rabek Bro, Afganskiy hamda O'roqboy Off original profili 3 ta o'ziga yarasha aktiv va auditoriyasiga ega bo'lgan 3 ta profilda aylanadi. Bonusiga esa Instagram история, Telegram kanal, YouTube, TikTok, to'rtta internet tarmog'ida mutlaqo tekinga sizning reklamangizni aylantirib beramiz. Xo'p, kimda kim o'zini biznesini rivojlantirmoqchi, yuksalishini istasa, biz ularni barchasini biz bilan hamkorlikka chorlaymiz. Kimga reklama xizmati kerak bo'lsa, mana shu pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasiz. Mana shu videoga bitta like bosib, do'stingizga yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Olg'a!